Ko'zlaringga qarab tursam maylimi? Sochlaringni silab tursam maylimi? Jonim. Quchog'ingda sayrab tursam maylimi? Xo'pti jonim, sina banding bo'lay. Bir kecha baringdagi joning bo'lay. Sinalarni tinmay isyon qiladi. Sina banding barini qon qiladi. Sinalarni tinmay isyon qiladi. Sina banding barini qon qiladi. Qishang yana uni. Ko'zlarimni xona vayron qiladi. Jonim. Ko'zlarimning xona vayron qiladi. Mana qo'shaverasiz. Xo'pti jonim, sina banding bo'layin. Tonggacha asal qanding bo'layin. Nanayda oq qanding ham bo'layin. Voy jonim. Tramdan qo'rs. Voy jonim.